Biz Alisher Navoiy ismini eshitganimizda ko'z oldimizda buyuk bir siymo namoyon bo'ladi. Shunday buyuk zotlarni xotirlash biz yosh avlodning ham vazifamiz, ham burchimizdir. Shu munosabat bilan kuni kecha Beruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli tumanning olis hududlaridan biri bo'lgan Oltinsoy ovul fuqarolar yig'inida joylashgan 32-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'quvchi yoshlar o'rtasida noan'anaviy adabiy badiiy tadbirlar tashkil qilindi. Xususan ona tili va adabiyot fanlaridan insholar hamda adabiyot fanidan Alisher Navoiyning hayot va ijodini o'rganish maqsadida ochiq darslar, rus tili fanidan ham ajdodlar hayotini o'rganish bo'yicha ilg'or texnologiyalardan foydalangan holda fan o'qituvchilari tomonidan qiziqarli dars mashg'ulotlari o'tkazilgani o'quvchilarning boshqa tillarga bo'lgan qiziqishini oshirishga xizmat qiladi. Shuningdek, tasviriy san'at fanidan o'quvchilar o'rtasida Alisher Navoiy bobomizning 580 yilligiga bag'ishlab rasmlar chizish mashg'uloti yuqori saviyada tashkil qilindi. Bunda o'quvchilar rang tasvir orqali o'zlarining tasavvuridagi narsalarni oq qog'ozga tushirishdi. Navoiyxonlik oyligi doirasida ushbu maktabda bu kabi tadbirlar doimiy tarzda o'tkazilib kelinmoqdaligi o'quvchilarning bilimga chanqoqligi va ona vatanga munosib hurmat hamda muhabbat bilan kamol topmoqdaligidan dalolat beradi albatta. Darvoqa, ma'lumot o'rnida shuni aytib o'tish joizki, ushbu 32-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida jami 218 nafar o'quvchilarga 31 nafar o'qituvchilar ta'lim-tarbiya berib kelishadi. O'qituvchilari bergan bilimlarini oqlash va bilimlarini namoyon qilish maqsadida o'quvchilar tuman miqyosida o'tkazilayotgan barcha turdagi musobaqa va bellashuvlarda faol ishtirok qilib, yaxshi natijalarni egallab kelishmoqda. Beruniy tumanidagi 32-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi Oltinsoy ovul fuqarolar yig'inida Ko'chkinboy aholi manzilida joylashgan bo'lib, maktabimizda 218 o'quvchi ta'lim tarbiya olmoqda. Bugungi kunda maktabimizda 31 ta o'qituvchi pedagog xodimlar ishlab kelmoqda. Shundan 2-tasi birinchi toifali, 5 nafari ikkinchi toifali va 21 nafar o'qituvchimiz mutaxassis bo'lib faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Maktabimizning o'quvchilari konkurslarda qatnashib, bugun ko'p tadbir uyushtirilgan Alisher Navoiyning 580 yilligiga bag'ishlangan tadbiri keyin nishonlanib o'tkaziladi. Darhaqiqat, o'quvchi yoshlar bugun ajdodlarga munosib avlod bo'lib voyaga yetishi lozim. Zero yoshlar kelajak bunyodkoridir.